Piyerde duruş yapken. Neçinci kabat? Dokuzuncu kabat. 34. konudan. Men senge nima dedim, pulni qaytar dedim mi? O'sha yo'ldagi sheriklaridan so'rasam, bir yildan beri ko'rmaganliklarini aytishdi. Rashid senmisan? Ha, menman. Ikkinchi marta uyimni oldiga yaqin yo'lamasin. Sumkadagi pullar sizga sadaqa. Olib ketavering. Ey, sadaqangiz zo'r emasman seni, tushundingmi? Qorma Sardor, qalaysan, sonlaring yaxshimi? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Toychoq qalay yuryaptimi? Ha, yaxshi aka, yaxshi. Melisadagilar bir odamni qidirishayotgan ekan. Sizlar ham doim ko'chada yurasizlar deb bir bolaning rasmini tashlab ketishdi. Xabar beringlar deb. Xo'p. Mana, o'sha bolaning rasmi. Xo'p, barda cho'kka tashlab qo'ying, keyin ko'raman. Xo'p. Mana, barda cho'kka qo'ydim, o'zing qararsan. Xo'p. Mayli, ishingga omad, sog' bo'l. Mayli aka, sog' bo'ling. Sıra çehren yarışma yaptı bugün Cahan tinchlikmi mi? Ne mi oldu? Yine Shayda bilancı kılaç kaldılar iyi mi? He, ertelepten keyfiyatı rast okuldu. Kurpenge karab, ne mi kılaç geriliğini bilesene? Endi bildim. Hammas can gidiydi. Ishlashga o'quvi yo'q ekan. Necha? O'zim o'rgatib olaman. Agar Shuhratboy qizini sepiga bitta mashina qo'shib bersa, ham mashinali, ham kelinli bo'laman. Kecha uyga yetib qo'yay deb shuncha yalindim. Quloq solmading. Men ketganimdan keyin ichmadingmi o'zi? Ichdimmi, yo'qmi? Qachon u yerdan chiqib ketdim, bilmayman. Qaynonamni uyini oldi, o'zimga keldim. Mas bo'lib Nigoran oldiga bordingmi? Ising joydami seni? Keyin nima bo'ldi? Xotiningni olib uyga qaytdingmi? Yo'q. Nigora uyga qaytishni istamadi. Ikkinchi qadoqni ichganingdan keyin bo'ldi qil dedim. Bekor menga quloq solmading. Bunday bo'lishini kim o'ylabdi deysan? Ha, mayli. Siqilma. O'tib ketadi hammasi. Salom Nigora. Assalomu alaykum. Sendan kechagi ahvol uchun uzr so'ramoqchi edim. Uzr so'rash shart emas. Men o'rtamizdagi nikohni bekor qilishlarini so'rab, sudga ariza berdim. Nima? Sudda ajrashishga roziligingizni aytasiz. Nigora, menga quloq sol. Shoshma Nigora. Alo. Alo Nigora, jin ursin. Ha, tinchlikmi, Murod? Qayoqqa, Murod? Sarvarjon xor bo'lmasin. O'gay ota qo'lida bolam xor bo'lmasin, iltimos. Sizlar ketib, uyim huvullab qoldi. Bag'rim huvullab qoldi, Nigora.
Ariza berdingizmi Nigora? Ha, berdim. Aslida bu dargohga kelgulik qilmasin-u, hammasi yaxshiligi. Ketaylik bu yerdan. Yuring. Bu yoqda mashina. Qo'ysam qadam gulg'uncha bo'lmay handadir. Hey, qani endi handasini ko'rsam. Oy, teyda bor ekan. Tushlik boshlashdan oldin erkaklarga qo'ng'iroq qilaychi, kelisharmikan. Shunga qarab ovqat qilaman. O'tgan safardagi osh teg oldi. Ada jonisi? Ha, xotin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Tinchligimi? Tinchlik, tinchlik. O'zi tushlikka kelasizlami yo'qmi, shuni so'ramoqchi edim. Bugun boraman, xotin, boraman. O'tgan safar dedik-ki, osh tega olmasin deymanda. Ha, yo'q, yo'q, boraman. Xo'p, mayli. Xo'p. Xudoga shukr. Ko'nglingizga yomon o'y kelmasa, bir taklifim bor edi, Nigora. Ayting. Uyimga kirib o'tsak. Sizga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Yo'q, kerak emas. Meni noto'g'ri tushundingiz. Nigora. Sizga deb olgan uzugim haligacha o'zimda turibdi. Iltimos. Iltimos. Meni shoshirmang. Shoshirmayman. Siz va Sarvarjon uchun hamma narsaga tayyorman. Shuni unutmasangiz bo'ldi. Biznes yana biznes. Pul qurg'ur yomon narsada. Qancha ko'p topsang, shuncha kam ko'rinaveradi. Qanaqa biznes bilan shug'ullanasiz aka? Shu oldi sotdi-da. Ha, foyda yaxshimi qilib? Kuniga 500 cho'ttaga tushmasa, yotib uxlay olmayman. O'zingiz qancha topasiz kuniga? Shu el qatori. Tirikchilikda aka. Mana shu domni oldida to'xtab ketaylik. Xo'p aka. Aka. Bir kishidan pul oladigan joyim bor. Ketib qolish yo'g'i? Keyin boshqa joyga ham o'tib kelamiz. Xo'p, xo'p. Uzugini Nigoraga bermoqchi edim. Olmadi. Yo'q. Sen noto'g'ri tushunma. Men faqat seni yaxshi ko'raman. U senga juda ham o'xshaydi. Lekin jismi boshqa. Sen Nigoraning jismida yashayapsan. Bolamiz ham Sarvarjonga juda ham o'xshaydi. Men Nigorani hech kimga bermayman. Unga uylanaman. Sen, men va bolamiz yana birga bo'lamiz. Birga bo'lamiz. Birga.
Vay shustri. Aldadı. Hali ko'rasan. Ali. Bugun de bo'lg'us qudam ke borib keldim. Bo'lg'us qudam kim ekan? Sherzod bor. O'sha. Ye. Xudo xayrini bersin. Qo'y shu pishmaydigan savdoni. Sizchi hamma yo'q pishmaydigan savdo. Pishadigan savdoni o'zi yo'q. Oqatsiz oling. Diyorani ko'z ostimga olib qo'ydim. Unga nima deysiz? Jahongirga ikkita xotin olib berib ochibsan? Voy. Jahongirga emas. Diyorani Murodjonga mo'ljallab turibman. Erazo. Ezing joydami xotin? Kim turmushga chiqmagan qizni xotin ko'rgan yigitga beradi? Bu ham xom savdomi? Pishmaydigan savdomi? O'zingni dildorani o'rniga qo'yib ko'r. Yoshgina qizingni xotin ko'rgan yigitga berarmiding? Xotin ko'rgan, xotin ko'rgan. Nima qipti xotin ko'rgan bo'lsa? Xotin ko'rgan nima? Qiz bolaga uylanganini ko'rib yuribman. Qanchasi uylanyapti? Yoshgina qizmish. 20 dan oshdi. Nima yosh bo'ladi? Men kelin qilsam shukr qilsin. Nuqul ma qilgan shunaqa noto'g'ri bo'ladi. Assalomu alaykum. Keling, Abror aka. Va alaykum assalom. Shavkat, men kelganimda doim o'rningdan turishing shart emas. Hurmat uchun rahmat. Xo'p. Murod qani? Bir soatcha oldin qayoqqadir shoshib chiqib ketdi. Bir soat oldin? Shu vaqt qayerga ketadi? Qani qo'ng'iroq qilchi. Mana telefoni. Abror aka. Murod telefonimi? Ha? Shavkat, sen Murodni yaqin do'stisan. Sendan sir yashirmaydi. Nimalar bo'lyapti unga? Uzr, Abror aka. To'g'ri, Murod yaqin do'stim. Ammo uning shaxsiy ishlarini muhokama qilishga meni haqqim yo'q. Do'stingni sen aytayotgan ishlari asosiy ishiga xalal bermasa yaxshi bo'lardi. Murod kelishi bilan xonamga kirsin. Xo'p bo'ladi. Mayli. Hali u sizni xonangizga ko'p kiradi, Abror aka. Kelin aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Xizmat aka. Sizlarda gramlab ham aroq sotiladimi? Gramlab? Siz uchun topamiz. Qani, yuringchi. Yaxshi, yuring. Gavhar yaxshimisan? Sonlari yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Tanidingmi? Shamollaganman-da, o'shancha ovozim boshqacha eshitilyapti. Menga qara. Menga issiq suv qiladigan bir polvon kerak. Pochchani o'zimga istamoqchiman. Qiqillamay. Jiddiy so'rayapman, bormi yo'qmi? Ha, yaxshi. Olmazor ko'cha? Bo'ldi.
Qayerlarda yuribsan, Murod? Abror aka tinmay seni so'rayapti. O'yini yakuni bo'yicha hisob-kitobni topshirmagandim. Shunga so'ragan bo'lsa kerak. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi, Abror aka? Mumkin. Kel o'tir. Qayerda ishlayotganingni unutib qo'ymadingmi, Murod? Sen pul aylanmasi bilan shug'ullanadigan idoraning mas'ul xodimisan. Ish vaqtimiz qat'iyan belgilangan. Ish vaqtida sang'ib yurishga hech kimning haqqi yo'q. Qanday muammo bunchalik o'zgarib qolishinga sabab bo'ldi, lekin ichibsanmi? Hozir uyingga ketasan. Sen bilan ertaga gaplashaman. Bor. Yaxshi. Shaydoga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lding-ku. Fikringdan qaytding. Topdingmi? Qoyil, lekin mabodo qandosh urug'laringda fochilar yo'qmi? Nasratamiz. Otam tomonidan yaqin qarindoshim bo'ladi. Hali fransuzamman degin? Nasratamizni ota-bobosi o'zbek bo'lgan-ku. Faqat buni hech kim bilmaydi. Ish vaqti ham tugab qoldi, uygami? Iye, nafaqat polvon, sen avliyo ham ekansan-ku. Men qara, uyga keyin borasan. Birpas oldin xotinaga qo'ng'iroq qilib, chuchvora tugayapman degan edi. Bugun bir ikkalamiz chuchvora qo'rlik qilamiz. Ketamizmi? Ketdik. Bahona qidirma. Mayli, ketdik. Shunaqa-da. Aytgancha, to'y nima bo'ldi, Shaydo? Sovchilarni qaytarding deb eshitdim. Zafarga turmushga chiqmaydigan bo'ldingmi? Zafar ayiqqa o'xshab lapanglab yurar ekan. Dugonang lapanglamaydigan, ovqatda keladigan shahzodasini kutib o'tiribdi. Tur qursin o'sha Zafaringizni. Shu hayvonga tegandan ko'ra, ani Jahongir kambag'alga teganim yaxshi. Ha, tilgining kesilmasin. Menga qara. O'ynab gapirsang ham, o'ylab gapirgin. Nima dedim? Kelgan balo qozi shunga ursin. Uyda idish sinsa, to'y xabari keladi deydi-ku. Yaxshilikka-da endi. Qani bo'lmasa, choy ichib bo'lgan bo'lsalaring, men kechki ovqatga urinay endi. Ilohomiy. Amin. Alloh akbar. Oyib zanxor bo'yda sarqib kelamiz. Bo'pti. Ehtiyot bo'linglar. Voy. Adajon. Qayerlarda yuribsan, onasi? Voy, polvonga bordim. Duo yozdirib keldim. Yana qanaqa duo? Xotinlar ishi aralashmang. Ovqat pishirish ham xotinlarning ishi. Hozir ovqatga unnayman. Voy, ovqatdan boshqa tashvishingiz bormi, yo'qmi? Voy, yozig'inga qirg'in kelgur. To'g'ri yozmaydimi? Qaysi birini tutatadi, qaysi birini ezib ichadi. Adashtirib yubordim sizni deb. Ey, menga qara, bor ovqatingni qil. Yek. Ovqatdan o'lsin. Tunda uyga qanday qaytaman, Zohid aka? Qaytish iloji bo'lmasa, manikida qolasan. Ha, yana ko'ngillari nima tushdi? Qolganini keyin aytaman. Gangaga. Gangani qayerga? Yuraveringki, o'zim aytaman. Hop, hop. Qani?
Zohid aka, axir taksidamiz. Taksiga e'tibor berma, jonim. Bolog'a bitta o'pin. Asabim bitayman. Tushunmadim. Jalim chiqsa bilasan-a nima bo'lishini. Bo'ldi qiling. Jahlingiz chiqsa chiqaversin. Tegmayman menga. Nima qilsan? Qayda taksini? Tushunmadim. Yaqovat. Voy. Sen men kimligimni bilasanmi? Nima qilyapsan o'zi? Bilasan sen nima qoraman? Ishlaringni boshqa joyda qil. Bo'ldingiz ishonmagin. Tiyog'ingni shiqillat. Olay qo'lingni. Sani eslab qoldim. Keyin gaplashamiz sen bilan. Ha? Yigitning orqasida bormaysan? Orqasidan borsam, mendan alamini olishi mumkin. Xo'p. Tashlab qo'yaymi? Mayli. O'tir. O'tir. Shunaqa degan. Chuvara juda zo'r chiqibdi. Kelinimizni qo'li shirin ekan. Ha, qo'li shiringa uylanganmiz-da. Ishqilib bizga ham shirin qo'li, shirin tili uchrasin. Endi menga ruxsat. Xudo xohlasa, nasib. Mayli, sog' bo'l ustam. Ko'rishamiz. Anhor yo'qolab yursang, uyinga tez chiqasan. Bo'pti, yaxshi. Ha. Mayli, gaplashamiz. To'g'ri uyinga bor, qishab yurmagin. Rostdan ham ular pulni qaytarib berishdimi? Jahongir opa berdi. Jahongir ham ularni sherigi ekanmi? Bilmadim, Lola. O'tgan safarga yomon bo'lgandilar. O'shandan uramizmi yana? Yomon bo'lgandilar o'shanda. Lola, bilmadim. Bo'ldi farqi. Shaydomi? Sira tushunmayapman. Nima uchun Jahongirga baqirib berding? Bilasam, u men nima dedi? Nima dedi? U meni zahar dedi. Zaharligini endi bilibdimi? Adashdim. Sen zahar emas, zaharli ilonsan. Yana adashdim. Sen oddiy ilon emas, yengiltak, iflos, zaharli ilonsan. Kim iflos? Dugona seniki. Qo'y vor. Menga qara. Nima qilmoqchisan, qo'y vor deyapman. O'char ovozingni. Umaras. Ke, jonim o'zim. Qo'y, qo'y varing. O'char deyapman. Qo'y vor qo'limda deyapman. Menga. Qo'y, nima qilishdi? Ey, Shokir. Qo'y vor deyapman. Qo'y vor qo'limni. Hozir keldagi miyizsan. O'char ovozingni deyapman senga. O'zingni yo'qotasan, ha? Nima qilmoqchisan, qo'y vor deyapman senga. Qo'y vor. Qo'y vor. Nima qilasan? Tort qo'lingni. Apting kechayman. Bana! Aytgandek, senda Jahongir akaning nomerlari yo'qmi? Shu Murodjon bilan Jahongir biror uylantirsak, qo'sh kelin tushirsak. Men o'ylamasam bolamizni o'yla axirni ko'ra. Murod akani bekor urdingiz. Sarvarjonni otasi. Murod hali ham kelmadimi? Urushing, boshingni oldiga kiring. Men ishdan qayda borsin, bo'shatishsin. Senga so'nggi bor imkon beraman. Jahongir aka, xayolimdan ketmay qoldi. Sardor, sizga buyurtma bor. Nima gap, Murod? Abror aka urush berdilarmi? Ayb o'zimda. Nega sevgi manzillari qop-qora? Nega doim sevgan dillar ovora? Taqdir ishlaringga tushunolmadim. Xiyonatdan to'yib ketdim ming bor. Xuddilar urushovda qalbim dastidan xasta. Yuzdagi niqoblar ochilib borar asta. Soxta kulgular dasta yolg'onligim bilmasdan. Ishonib sodda ko'nglim qoldi oxir qafasda. O'zing o'ylading ketdi